Endi hali mana keldik, Xudoga shukur. Abdul Halim degan birodarimizni nimalari ekan, mana kelib oldik. Xudoga shukur. Aylana shu tog'ni, ha, tog'ni o'rtasi ekanda. Xonalar bor ekan. Fontan. Mana chiroyli ko'kalamzor suv oqib turibdi. Inshaalloh. So'rilar mana. O'sha to'g'rida so'ri bizniki ekan. Kiraverishlaringda mana shu pastliqqa tushilar ekanda, высоковольтный oldidan pastga qarab shu mana o'riklar nima bo'layotibdi. Chiroyli mana. O'sha высоковольтный tagidan pastga qarab bitta dacha ko'rinar ekan, shundan pastga qarab tushunasiz, darvozasi mana bu mana. Beton quyib qo'yibdi. Kiraverishiga mana sherga o'xshagan bitta nima ham qo'yib qo'yibdi. Asal arilar turgan joy. Ajoyib shobodaja qushlar mana bulbullar sayrayotibdi. Mana mana shu yerda. Asallarning qutilari turibdi kiraverishlar endi. Kelaveringlar birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.